Ufay zikrimizin sidatli sanatkarı. O'zlarini ajoyib jonli ijrolari bilan barchamizning qalbimizdan, yuragimizdan joy olgan sidatli xushovo sanatkor. Xalqimizning sevimli sanatkori O'lmasjon Xoliqov shariga qo'llaring bo'sh bo'lsa, bitta to'platib qarsak chalib qo'yasizlar. Rahmat. İlohim O'lmas akamizning qo'llarida sayrab turgan bulbulday sazlar hech qachon qo'llardan tushmasin. Oltin boshingiz omon bo'lsin. Xalqimizga ko'p yil xizmatini qilib yurish sizga va mudom professional sozandalar ansamblingizga nasib bo'lgan bo'lsin. Albatta do'stlar, davramiz davom etadi. Bugungi ajoyib baxtli kelinki ularga yana bir bora baxt tilaymiz. Aytishadiki, Allohning nazari tushgan bo'lsa, kesak oltinga, gado shohga aylanadi bir soniyada degan gap bor. Demak, bugun baxtli kelin-kuyovlarimiz musulmonchilikning eng go'zal shartlaridan biri bo'lgan nikoh amalini to'la-to'kislik bilan ado etishayotgan ekan, yoshlarimizga ham baxtu yilmolini, ham Allohning nazari tushgani rost bo'lsin. Bugun elga to'y beradigan Aminovlarni, Shuliyevlarni nafaqat o'zimizning Qashqadaryoda, balki kengroq doirada e'zozlashadi, hurmatlashadi degan qadrli yurtdoshlarimiz bugungi Ilhom akamizni ulug' darxonalarda jambul-jam bo'lib turibdilar. Ilohim o'tirgan o'rinlaringiz yo'qolmasin. Yoshlarga insof, keksalarga iymon nur bersin. Jumla ummatiga Alloh bergan farzandlari ahli solih, solga, esli xushli, rizq nasibasi, iymon e'tiqodi, inson tafakkuri xalqparvar bo'lsin. Shu tabarruk xonadondan shunday niyat qilamizki, dasturxonlardan qut baraka aslo oydin armasin. Albatta azizlar, bugungi xonadon sohibi sohibalari mehmon do'stligi tufayli tabriklaydigan insonlarimiz juda ko'p. Keling azizlar, gallaga ajoyib tabrik so'zlari bilan tashrif buyurgan Jahongir akamiz Arslonovni mikrofonimiz qarshisida otaxonlar nomidan taklif qilamiz va bugungi Ilhom akamiz bilan sinfdoshlik, do'stlik rishtalarini abadiy bog'lagan Orziqul akamizni kollektiv a'zolaridan Shermat akamiz Abdullayevni mikrofonimiz qarshisida taklif qilamiz. Marhamat, ismlari zikr etilgan aziz insonlar ajoyib tabrik so'zlarini yo'llab qolasizlar. Assalomu alaykum, to'ylar yaxshi kunlar muborak bo'lsin.